assalomu alaykum aziz abituriyentlar va kanalimiz obunachilari video darslarimizda davom etamiz bugun 8 sinf jahon tarixi darsligidan ikkinchi mavzuga yetib keldik demak ikkinchi mavzu yangi davr boshlarida g'arbiy yevropa mamlakatlarida industrial jamiyatning shakllanishi mavzusi hisoblanadi unda mavzuni boshladik ma'lumotlarga diqqat qiling eslab qoling va tushunishga harakat qiling demak yangicha iqtisodiyotning shakllanishi bu davrda yangicha iqtisodiyot qanaqa shakllandi va bunga qanaqa omillar ta'sir qilgan buyuk geografik kashfiyotlardan so'ng amerikadan oltin kumush va boshqa qimmatbaho metallar yevropa bozorlariga ko'plab keltirildi mana shu narsa yevropa jamiyatining yangilanishi yoki ya yangicha bir iqtisodiy jamiyatga o'tilishiga va shakllanishiga olib kelgan omillardan biri hisoblanadi qirollar mamlakatda ishlab chiqarilgan mahsulotga nisbatan ancha ko'p oltin va kumush tangalar zarb qildirdi pul ko'paygan -e sharoitda hunarmandlar va savdogorlar kasotga uchramaslik uchun o'z tovarlarining narxini oshirishga majbur bo'ldi shu tariqa yuz yillar davomida o'zgarmasdan kelgan narx navo shiddat bilan o'sa boshladi bu jarayon narx navo inqilobi deb ataldi demak buyuk gerafiy kashfiyotlar yevropa iqtisodiyotida narx navo inqilobiga ham sabab bo'lgan bu narx navo inqilobiga sabab esa o'sha ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar miqdori yoki nisbatiga nisbatan o'sha qirollar tomonidan oltin tangalarning kumush tangalarning ko'p miqdorda zarb qilinishi yoki boshqacha qilib aytganda ishlab chiqarilayotgan tovarlar miqdoriga nisbatan ko'p miqdorda muomaladagi pullarning bo'lishi bu narsa narx navo inqilobiga olib keldi albatta bu pulning nisbatan qadrsizlanishiga narx navoning keskin oshishiga sabab bo'lgan natijada yevropada tovar ishlab chiqaruvchi xo'jaliklar ya'ni bozorda sotishga mo'ljallangan mahsulot ishlab chiqaruvchi xo'jaliklar soni ko'payib bordi bozorlar munosabatlari jadal rivojlanayotgan angliya niderlandiya qirolligi va fransiya kabi mamlakatlarda savdogarlar ulgurji savdoga katta ehtiyoj seza boshladi ular endi vaqti vaqti bilan o'tkaziladigan yarmarka yarmarkalarga mahsulot olib borish o'rniga yirik shaharlarda tashkil qilingan va birja deb atalgan maxsus joylarda o'z mahsulotlarini e'lon qila boshladi o'n beshinchi asr zamonaviy ko'rinishdagi ilk bank paydo bo'ldi bu bank yodingizda bo'lsin genuyadagi avliyo georgiy banki hisoblanadi bu o'n beshinchi asrda qurilgan zamonaviy ko'rinishdagi dastlabki bank hisoblanar ekan endi xavf xatar katta bo'lgan uzoq masofalar bilan savdo qilish uchun savdogorlar aksionerlik kompaniyalariga birlasha boshladi demak bu davrda aksionerlik kompaniyalari ham tuzila boshlandi bunga sabab esa xavf xatar ga qarshi birga tura olish uchun kompaniyalar birlashdi ittifoqqa birlashdi bu esa aksiyanerlik kompaniyalarning paydo bo'lishiga turtki bo'ldi bozorlarda mahsulotning ko'payishi natijasida uni ishlab chiqaruvchi va sotuvchilar o'rtasida raqobat paydo bo'ldi dehqonlar o'rta asrlarda uch dalali ekishdan ko'p dalali ekishga o'tdi natijada qishloq xo'jaligi mahsulotlarining hosildorligi oshib sotish uchun mahsulot ko'paydi bug'doyni yanchish shaxtidan suv chiqarish uchun suv charxpalagi va shamol tegirmonidan keng foydalanish boshlandi shu o'rinda savol o'zbekiston tarixida suv charxpalagi suv tegirmoni kabi uh, inshootlardan dastlab foydalangan davlat qaysi edi javobingizni Cəvab, kamentariyada kutib qolamiz ishlab chiqarishda mashinalar hali qo'llanilmagan katta korxonalar manufaktura deb ataladi manufaktura qo'l mehnatiga asoslangan ishlab chiqarish degan ma'noni anglatadi kapitalistik munosabatlar jadal rivojlangan g'arbiy yevropa mamlakatlarida kishilarning yangi tipi ya'ni tadbirkor paydo bo'ldi kishilar bir biridan kapitalning mavjudligi va daromad darajasiga qarab farqlanadigan jamiyat paydo bo'ldi bunaqa jamiyat sinfiy jamiyat deb ataldi kapitalistik munosabatlar shakllangan jamiyatda yangi burjuaziya va ishchilar qatlami paydo bo'ldi yer mulkidan uy va mehnat qurollaridan mahrum bo'lgan o'z xohishi bilan kapitalista ishga yollanuvchi va mehnat uchun ish haqi oluvchi kishilar yollanma ishchilar yoki proletariat sinfi deb atala boshlandi yangi davr yevropa shaharlariga to'xtalamiz demak yangi davrda yevropaning qaysi shaharlari taraqqiy etdi dastlab portugaliyaning lissabon ispaniyaning esa siviliya shaharlari jadal rivojlandi keyin esa antverpen shimoliy dengiz qirg'og'idagi asosiy savdo markaziga aylandi undan keyin london tenzi daryosi bo'yida joylashgan bu shahar juda tez rivojlandi shaharda yangi portlar ishchilar uchun ko'p qavatli uylar savdo rastalari va istirohat bog'lari paydo bo'ldi undan keyin fransiya poytaxti parij gullab yashnadi parij o'rta asrlardayoq yevropaning eng yirik shaharlaridan biri edi endi mavzuda berilgan ba'zi atamalarga to'xtalib o'tsak kapital bu mulk yollanma mehnatdan foydalanib qo'shimcha qiymat olish vositasi gildiya bu o'z a'zolarining manfaatlarini himoya qilish uchun tuzilgan savdogarlar va hunarmandlar uyushmasi uchinchi atama bu proletariat. bu ishlab chiqarish quroli va vositasidan mahrum bo'lgan yollanma ishchi sinfi bu proletariyat deyilar ekan bu mavzumiz ancha muncha qisqa mavzu bu darsligimizda asosiy ma'lumotlarga e'tibor qaratdik ya'ni sizga muhim bo'lgan testlarda savol tushish ehtimoli bo'lgan ma'lumotlarni ajratib olib mavzuni ixcham ko'rinishda sizlarga berib boryapmiz hozircha shular ikkinchi mavzumiz yakuniga yetdi keyingi darslarimizgacha xayr omon bo'ling